zamonamizda hayot kechirayotgan, Saudi Arabistonining masjidlaridan birida imom bo'lib xizmat qilgan buyuk ulamolarimizdan birlari o'zlarining imomlik paytlarida bo'lgan bir ajoyib qissani, aynan mavzuimiz istig'for bilan aloqador qissani bayon qiladilar. Masjidimizga har juma kuni bir ayol tilanchilikka kelardi. Masjid darvozasi yonida turib olib, jumadan chiqayotgan namozxonlardan demak birilib yopishib olib pul so'rardi. Ba'zilar o'zida bor pulni berardi, ba'zilar esa yonidan indamay o'tib ketardi. Men odamlardan so'rab surishtirsam, u ayol faqat juma kuni kelar ekan, boshqa namozlarda kelmas ekan. Kunlarning birida sunnatni o'qiganimdan so'ng o'zimni xonamga sekin yurib ketayotsam, o'sha ayol meni ortimdan chaqirdi. Labbay, singlim, nima istaysiz desam, sizda bir muhim gapim bor edi. Marhamat. Avvallari odamlar menga pul berishardi. Jumadan chiqayotgan odamlar bergan pulni bolalarimga ishlatardim. Keyingi paytlarda odamlar pul bermay qo'yishdi. Yetarli darajada pul to'plab keta olmayapman. Meni boquvchim yo'q. Erim vafot etgan. Bolalarimga faqatgina men qarayman. Bolalarim kichik bo'lganligi uchun ularni jumaga kelayotganimda, ya'ni juma namozidan chiqishingizni poylab kelayotganimda yolg'iz qoldira olmaganimdan qo'shnilarimga topshirib kelaman. Qo'shnilarim ham faqir odamlar bo'lishgani uchun bolalarimni ko'p ham ushlab turisha olmayin. Shuning uchun ham bu masjid oldiga bu pul so'rash uchun, odamlardan bir moddiy yordam, ko'mak olish uchun ko'p ham kela olmayman. Lekin odamlar pul bermay qo'yishganidan qiynalib qoldim degan ma'noda o'zining muammosini aytadi. Shunda imom: "Ey ojiza, ey Allohning cho'risi, ey falonchi ayol, sen masjidga kelish oldidan, odamlarning huzuriga kelish oldidan Allohning huzuriga bordingmi? Odamlardan biror narsa so'rab, ulardan tama qilish oldidan Allohning o'zidan rizqingizni barakotli qilishini so'radingmi?" "Ha, men ibodatli ayolman. Farz namozlarimni doim vaqtida o'qiyman," deb javob beradi ayol. Shunda imom: "Yo'q, sen farz bilan kifoyalanmagin. Sunnatlarni ham va qo'shimcha nafil ibodatlarni ham ko'proq qilgin. Senga ikki vazifa: istig'forni doim aytib yurish va la havla va la quvvata illa billah zikrini doim tilingdan qo'ymay aytib yurishni tavsiya qilaman. Faqat bir shart bilan aytasan buni: odamlar orasida ham, yolg'iz xoli qolganingda ham Allohga taqvo qilgan holda aytasan. İnşallah tez fırsatda samarasını ko'rasan," dedim. Ayol qanoat hosil qilgandek bo'lib uyiga qaytib ketdi. Keyingi juma namozidan so'ng surishtirsam, o'sha ayolning kelmaganini aytishdi. Ikkinchi haftaning jumasida ham u ayol masjidimizga pul so'rash uchun tashrif buyurmaganligidan xabar topdim. Uchinchi juma ham kelmaganini bilganimdan so'ng ayolning uyini surishtirib, odamlardan so'rab ayolning uyini topdim. Va borsam uyi berk ekan. Qo'shnilardan so'radim. Bir qo'shni ayol chiqib, "Shu qo'shnimiz bechora faqir, kambag'al edi, ko'chib ketishdi," deb javob berdi. Men hayron bo'ldim. Axir u faqir bo'lsa, bolalari norasida kichik bo'lsa, qayerga ko'chib ketadi? Bundan boshqa uyi bormi? Shunda haliga qo'shni ayol aytayapti: "Subhanalloh. Kunlarning birida bu ayol istig'for aytish va la havla va la quvvata illa billah zikrini aytishni o'ziga odat qilib olganini biz bildik. U bu zikrlarni farzandlari bilan birgalikda aytardi. Namozxon bo'lib uydan chiqmay ibodatga berildi. Ana shunday kunlarni o'tkazayotgan paytda amakisining o'g'li kelib eshigini taqillatadi. Onasi bilan keladi va o'rtada sovchilik bo'ladi. Haligi yigitga turmushga chiqib, shu bilan o'sha yigitning uyiga ko'chib ketishdi. Allohga qasamki, o'sha sovchi bo'lib kelgan yigit nafaqat Riyoz shahridagi, balki Saudi Arabistonidagi eng boy badavlat yigitlardan, uyi ham eng hashamatli qasr monand uylardan biri edi," deb qo'shnisi javob beradi. Surishtirib, o'sha yigitni, demak, telefon raqamini topdim va unga qo'ng'iroq qildim. Haligi yangi kuyov meni ovozimni eshitdi-da, "Siz haligi ayolim aytgan imom bo'lsangiz kerak. Siz haqingizda menga ayolim juda huzurlanib, shavq-zavq bilan gapirib berdi. Qani menga aytingchi, u uylanish masalasi, uylanish voqeasi qanday ro'y berdi?" "Ey imom, men haqiqatda badavlat yigitman. Bir kuni uxlab yotsam, kimdir meni uyg'otdi. Ey falonchi, o'rningdan tur. Falon joyda bir beva ayol bor. O'sha ayolning farzandlarini bag'ringa ol.
unga otalik qil. Ayolga Alloh taolo senga ato qilgan ne'matlardan ham bergin, ehson qilgin degan ovoz keldi. Cho'chib uyg'ondim va onamdan, singillarimdan so'radim. O'sha ayol, shunaqa ayolni tush ko'rdim. Yordam berishim kerakligi haqida menga bir xabar keldi. Siz ayolni tanisizmi desam, ha, qarindoshimiz bo'ladi uzoqroq. U eri falon vaqtda vafot etgani uchun beva qolgan, norasida yetimlari bor. Orajon, xo'p desangiz birgalikda o'sha ayolni ko'rib kelsak. Mayli o'g'lim deb bozordan yeguliklar, ichimliklar sotib oldikda o'sha ayolning uyiga ko'rgani bordik. Haqiqatda faqir, xaroba bir uyda juda ham qiyin ahvolda yashardi. Borganimizdan so'ng ayolning holidan, demak, qanday yashashdan xabardor bo'lganimdan so'ng suhbat tugatib, mehmondorchilik tugagandan so'ng tashqariga chiqdik. Shunda onam menga: "Ey o'g'lim, mana shu bechora ayolga uylansang, farzandlarini bag'ringa olib, ularga otalik qilib mehr bersang, ularni ko'zini quvontirsang bo'lmaydimi? Qara, o'zi ham xushbichimgina ayol ekan", deb qoldilar. Darhol o'ylanib o'tirmasdan: "Roziman onajon, darhol qayting, sochilik qiling, men roziman uylanishga", dedim. Onam ikkinchi marta xonadonga kirdilar o'sha zahoti va ayolning roziligini olib chiqdilar. Voqiyamiz mana shu joyda, demak, nihoyasiga yetdi, to'yimiz bo'lib o'tdi, deb haligi yigit imomga qanday uylanganini bayon qildi. O'sha yigit faqir ayolni uyiga borganda ayolga mana bu gaplarni ham bayon qilgan edi: "Ey ojiza, seni uyinga meni Alloh taolo yubordi. Alloh taolo muvaffaq qildi. Menga tushimda yoki bo'lmasam kimdir menga nido qilib, sendan xabar olishim kerakligini aytdi." Ayol aytadiki, bularning hammasi o'sha imom tavsiya qilgan istig'for va la havla va la quvvata illa billah zikrining samarasidir, deb javob bergan ekan. Ha azizlar, bu o'tgan zamonlarda yoki o'rta asrlarda emas, aynan siz bilan biz yashayotgan davrda yashayotgan imomni boshidan, xizmat davomida boshidan o'tkazgan istig'for bilan bog'liq bo'lgan bir voqea. Demak, istig'forga astoydil berilgan, farz ibodatlardan tashqari sunnat nafil namozlarni ham astoydil o'qishga bel bog'lagan ayol bugun dunyodagi eng boy xonadonning kelini bo'lib, eng boy, baxtli, hashamatli xonadonda umrguzaronlik qilmoqda. Alloh taolo albatta rizqni, barakasini bizni gunohimiz tufayli olib qo'yadi. Istig'forimiz sababli qaytarib beradi. Demak, rizqimiz barakotli bo'lishini xohlasak, umrimiz ziyoda bo'lishini istasak va farzand kutayotganlar yoki farzand ne'matidan bebahra bo'lganlar farzandli bo'lishni istasalar, istig'forga astoydil urinishlar lozim bo'ladi. Zero bizning har bir olib chiqaradigan nafasimiz gunohdan xoli emas. Chunki biz olayotgan nafasimiz uchun ham, o'sha nafasni chiqarishimiz uchun ham shukrni ado qilishimiz kerak. Shukrni ado qilmaganimiz esa bizning gunohimiz, xatoimiz hisoblanadi. Buning uchun esa tinmay to'xtovsiz istig'for aytishimiz lozim va lobud ishlardandir. Alloh taolo bizni tillarimizni doimo o'zining zikriga mashg'ul qilsin. Xususan istig'forni ko'plab aytib, uning ulkan samaralarini, ulkan mevalarini bu dunyoning o'zida ham va oxiratda ham ko'rishimizni barchamizga oson aylagan bo'lsin. Albatta, istig'for deganda Alloh taolodan gunohni kechirishni so'rash deb yuqorida aytib o'tdik. Hadis kitoblarimizda istig'forning turlicha lafzlari kelgan. Eng qisqasi va eng osoni astag'firulloh, Allohdan gunohimning kechirishini so'rayman deb istig'for aytish. Undan keyin astag'firulloh al-azim, buyuk Allohdan gunohimni kechirishini so'rayman degan lafz ham kelgan. Yana bir lafz astag'firulloh al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum va atubu ilayh. Buyuk Allohdan gunohimni kechirishini so'rayman va unga tavba qilaman mazmunidagi istig'for. Yoki bo'lmasam payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sahobiy ikromlarga o'rgatgan sayyidul istig'for bor. Istig'forlarning sayyidi deyiladi. Bu, demak, hadis kitoblarida, tarix sirat kitoblarimizda yozilgan, buni bemalol internetdan topib, o'qib, o'rganib, yodlab olsak maqsadga muvofiq bo'ladi. Qaysi bir banda gunoh sodir etganda tahoratni yaxshilab olib, qiblaga yuzlanib, ixlos bilan ikki rakat nafil namoz o'qib, ya'ni tavba namozini, namozdan so'ng Alloh taolodan gunohini kechirishini so'rasa, albatta Alloh taolo u bandaning gunohini kechiradi, deb payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam marhamat qilganlar. Alloh taolo barchamizni gunohimizni kechirsin, o'zining hidoyatida sobit qadam qilsin, tillarimiz doimo o'zining zikriga, shukriga, xususan istig'forga mashg'ul bo'lishini,
Qalblarimiz esa qilgan gunohlarimizga nadomat o'ti bilan yonib, qilgan gunohlarimizga, xatolarimizga, aybu nuqsonlarimizga umrimizning so'ngigacha boshqa qaytmasdan to'g'ri yo'lda, taqvo yo'lida hayot kechirib borishimizni barchamizga oson aylasin.